20 ko'pmasmi? 15 ta. 15 ta. Mayli. Qancha savdo bo'lyapti? 17 million savdosi bo'lib turibdi va sigirimizda. 6-chi bolasi ho'kizcha. 8 ta, 10 ta sigirni suti bor mana akamiz moli. To'g'risini aytayaptilar, dehqondan 6-chi bola, yolg'oni yo'q. Birinchi marta bozorda 6-chi bola sigirni ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin bozor tarixida. Hozir 25 million so'm baho qo'yilyapti, savdosi 17,5 million so'm realni bo'layotgan joyidan ko'rsatib o'tib ketyapti. Assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, mol bozor kuzatuvchilari, Umid Rashidov YouTube kanali muxlislari. 2024 yil 29-iyun, iyun oyini oxirgi mol bozori. Bugun Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Zang mol bozoridan chorva mollaridan sog'in sigirlar videolaridan boshlaymiz. Sog'in sigir videolari bugun juda yaxshi chiqaramiz iloji boricha. Sababi mana tashqarilarga chiqib ketgan sog'in sigirlarimiz juda ko'p. Hozirda sezoni kelgan qatorda shuning uchun sog'in sigirlar juda ko'p sotilyapti ham, juda ko'p chiqyapti ham. Telegram guruhimizda ham soatiga mollar sotilyapti. Bugun sizlarga qulaylaridan ko'rsatib o'tib ketamiz. Videolarga bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin va obuna bo'lmaganlar obuna qilib qo'yasizlar. Xudo xohlasa 200 mingta bo'lishni niyat qildik va sizlar ham bizga yordam qilasizlar degan umiddamiz. Gap kam qilamiz, videolarimizni boshlaymiz, sababi havo issiq bo'lmasdan videolarni tugatib olishimiz kerak. Bozor ancha tartibga kelgan, mana ko'rayotgansiz, mana shular mashina bu bardak bo'lib yotadi. Akkuratni bozor kengaygani mana ko'rinib turibdi. Faqat Qashqadaryoni mashinalarni endi kirgizmasam bo'lmaydi, sababi ular bir kun oldin juda ko'p moldan keladi. Hey, mana bu ham molni ko'pligi uchun kirib kelyapti. Hey! Bular ham molni ko'p kirgizadi, shuning uchun mashinasi bilan kiryapti. Termizni mashinasi, adashmasam. Xo'p, sog'in sigirlarni Galishten parvozlardan boshlaymiz, agar egalari ruxsat berishsa. Aka, bo'g'izmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Oliy yaxshimi? Nechinchi qoringa xudo xolasi? 2-chi. Necha oylik? 7-chi oylik. Ha. 3-chi qoringa 7 oylik bo'g'iz. Savdolar qancha bo'ldi? 15 bo'ldi. Aha. Hozirchi? Hozir? Yo'q, hozir so'radim, so'ramadi. Xo'p, uyda 15 million so'm. Uyda 15 bo'lgan ekan aka. Uyda 15. Ha. Uyda 15 million, hozirda savdosi boshlanadi, sababi hozir kelishdi. Mana orqa tomonlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Bo'ylari 1.60lar bor sigirimizda. Sasanasi normal o'ziga yarasha. Qanchaga baraka bo'ldi aka? Qanchaga sotildi? Eshitmaydi akalarimiz. Ha, bular savdosini ko'raversin. Qani? Tinchmi? Bozordan ichkari tomoniga sekin yuramiz. Katta-katta sigirlarni va puli yengillarni, bo'g'izlarni hammasini. Tinchmisiz? Nechinchi bolasiz qorani? 3-chi bola o'kicha. Mana bolasi o'kicha ko'rishingiz mumkin. Sizlarchi? Suti. Beradimi 8 ta? 8 ta beradi. Qancha deyapsiz? 15 million. Savdosi bormi? Hozir. 15 million kami bor. Narikschi aka? 13. Urg'ochimi? Urg'ochi. Suti? Suti nechta? Suti 6 ta. 6 ta. Kami bor. So'rashdimi hali? Endi nasib. Endi xudo xolasa. Bozorda bugun sog'in sigir juda ko'p chiqqan. Ko'rishingiz mumkin mana. 13 million kami bor. Bo'ylari 1.15, undan balandmas. Navbatdagi qulay sigirlardan ko'rsatamiz. Yaxshimisizlar? Zo'r. 18. Bo'ldi. Nechinchi bola? 3-chi bola o'kicha. Urg'ochi. Nechta suti bor? 10 dan ziyod, ha? Bolasidan tashqari 2 vaqtga 10 dan ziyod. Savdosi 18. 18 aytilyapti. Savdo bo'ldimi? Hozir. Endi xudo xolasa boshlanadi. Biz ham ertalabdan videoni boshlab oldik. Hali mollar endi savdosi boshlanadi. Sigirda lekin turishiga gap yo'q. Sasanasi juda yelinlari ham mana suskalari sog'ishga qulay.
Yaxshimisiz aka? Rahmat, o'z yaxshimisiz. Savdoingiz bersin. Tinchmi? Bosing aka. Bozorda ichki tomoniga sekin kirishdan oldin mana tashqaridagi mollarni bir-bir ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Mana bu tomondan Bahodir akalar sigiri bor. Sotilganlari, sotiladiganlari hammasidan bor. Birin-ketin ko'rsatib o'tib ketamiz. Bahodir akadan qancha kishi mol olayotgan ekan? Baraka topishyapti shekilli, qayta-qayta mol olishyapti. Sotilgan ham bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Aka qanchaga olindi? Qanchaga olindi? 15. 15 millionga shu sigirimiz baraka bo'libdi. Orqalari yengli sigir ekan. Mana polachasi. Urg'ochimi? Urg'ochi. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ingiz yaxshimi? Nechinchi bola ekan bu kishi? 3-chi bolasi? Sizlarichi? 10 ta 12 ta beradi. Bor, bir kunda. Kami 10 ta. Beradigan deyapti. Ha, bo'ldi. Bola urg'ochimi? Urg'ochi. Qancha baho qo'ydik? 25 deyapmiz. Aha. Eski firma, Rossiyski mollardan 25 kami bor. Savdo qilib olaverasizlar. So'rashdimi bozor? Aka, bozorlar ham hali birinchi degani, endi keldik. Soatimiz hali 6 ham bo'lgani yo'q-da. Erta azondan videolar boshlandi. Shuning uchun mollarni faqat aytilayotgan narxlarni sizlarga yetkazyapmiz. Hali savdo bo'lgani yo'q. Pulni quchoqlab, ertalab akalarimiz sekin-sekin kelaverishadi. Tishini ko'rsating, tishini. Mana orqa tomonlari. Bilansiz yo'lda qilyapsiz. Xo'p, bolasi ham ona bo'lib qopti-yu. Bahodir aka aytasizmi? Sigirni 22 deyapman, 3 oylik yana bolasi bor, qorni. Olalim, bolasi urg'ochi. Birinchi tug'ma g'unojim bor. Aha. Birinchi tug'ma. Qoringa ikkinchi. Ikkinchi bola. Aha. Ikkinchi tug'ma 12 litr tug'ayapman, 10 litrga beraman. 10 litrga ikkinchi bola o'kichami? Balasi urg'ochi. Balasi urg'ochi, mana sigirimiz. Sariboy. Buni qancha deyapsiz? Buni 20 baho qo'ydim, buni 22 baho qo'ydim. Aha. Ha, balo rossiy sigirlar. Rossiy paroda. Har doim deydi, garantiyasi ichida obshi g'iromligi yo'q. Yo'q, bu tog'da yurganmi deyman? Tog' mana bu. Dasi bu balasi erkak bu. Ey mana bu. Ey mana. Endi sekin bozorda ichiga kirib boramiz. Birikta obnachilarimiz yozgan ekan, Umidjon, juda ko'p gapiryapsiz deb. Bugun gapirmasdan video qilamiz. Faqat tomosha qilasiz. Navbatdagi olas sigirimiz. Jiyan nechinchi bolasiz? Birinchi. Qandaysiz? Birinchi bola. Yangi tug'ildi. Urg'ochimi? Urg'ochi, urg'ochi. Bolasi urg'ochi, 2 kunlik buzovcha. Sizlar nechta endi? Xudo xolasa bor. 20 ta bo'ldi. 20 ta? 20 ta ko'p emasmi? 20 ta. 15 ta javob berdi. 15 ta. Mayli. Qancha savdo bo'lyapti? 17 million savdosi bo'lib turibdi mana sigirimizda. Ko'rishingiz mumkin. O'zimizda eski rossiy paroda ola sigirlardan 20 baho qo'yilyapti, 17 ta savdosi bo'lib turibdi. Endi bozor hali ertalab, hammani duxi baland. Sekin-sekin bozor chayiradi. Jiyan sal oldiga qo'ydi, rasmga tushirib olay. Bo'ldi. Savdosi mana bo'lib yotibdi bu yerda. Navbatdagi sigirimiz, bolasi qizcha. Ikkinchi bola ham? Uchinchi bola. Mana bolasi ham baho berasizlar. Sizlar qancha? 15-16 tomog'iga qarasa. Mana sigirimizni ko'rishingiz mumkin.
Hozir 25 million so'm baho qo'yilyapti, savdosi 17,5 million so'm realni bo'layotgan joydan ko'rsatib o'tib ketyapti. Bo'ldi mana akamiz. Assalomu alaykum, bol bozorda yuribdilar. Xo'p, 17,5 savdosi bo'lib turibdi sigirimiz bo'ylari. 1,5lar bor baltarashga ko'rishingiz mumkin. 15-16 litr bir kunda buzoqdan tashqari suti bor deb ma'lumot berishyapti akalarimiz. Mana bolacha. Shved bo'y. $25 million. Pul yengilroq variantlarini ham video davomida ko'rishingiz mumkin. 10 million so'm savdosi bo'lib turibdi. Nechinchi bola jiyan? Nechinchi? Urg'ochi. Ikkinchi bolasi urg'ochi 10 million so'm savdo bo'lib turibdi deb aytyapti. 8 litr suv bormi? 6 ta bersa ham menimcha qarsak chalsak arziydi. Chunki 8 ta suv. Balkim sut ko'p bo'lsa berar. Hech narsa deb bo'lmaydi. Tavakkal gapirish ham qiyin. Navbatdagi sigirimiz sarv bo'ylarga davom etamiz. Nechinchi bola? Urg'ochimi? Uchinchi bola urg'ochi, suti 5 litr. 5 litr, 6 litr. Narxlar qancha bo'ldi? 14. Savdosi? 13 millionga berilmadimi? Yo'q, hozir zo'r savdo bo'libdi-ku. 14 million so'm baho qo'yilyapti, 13 millionga berilmayapti. Ukamizda aytishi bo'yicha. Lekin agar 13 million savdo bo'lgan bo'lsa, juda zo'r savdo bo'libdi. Ertalabki savdo o'zi juda barakali savdo bo'ladi. Ko'p kishi ertalabki savdoga bermaydi, lekin keyin salgina o'zimiz ham afsuslanib qolgan joylarimiz juda ko'p bo'lgan. Bu bozor shunaqa bo'ladi. Balkim qimmat sotarman deb o'ylaymiz, lekin yo'q ketib qoladi, bilmay qolamiz. Hop, yana arzonroq variantiga o'tamiz. Aka, nechinchi bolasiz, yaxshimisiz? Ikkinchi bola, o'qicha. Mana bolasi, ko'rishingiz mumkin, bo'ylari 1.5 sm. Ustlari qancha? 3-6. 3-3 dan 6 tomog'iga bog'liq. 5-6 bitta ro'zg'orda obod qiladi. Savdolar qancha bo'lyapti? 10 million 200. Hop. 10 yarimlarga bitadimi yoki yuqoriroqmi? Albatta, hammaga yaxshi. Qani 12 millionga ketsa. Nasib bo'lsa endi jazmani chiqsa, xudo xolasa ketadi. Dehqondanmi? Dehqonniki. Shunda, o'zimizda o'g'lanchi akamiz ekan. Dehqonning moli xudo xolasa dehqonga ketsin. Bozorda o'zi dehqonni biz izlab ham topolmayapmiz ba'zida. Sog' bo'ling, savdoingiz bersin. Sotilmasa Telegram guruhimizga qo'yib yuboramiz keyin. O, mana endi bu ikkalasi egizakmi? Ye, malades. Ikkalasi ham urg'ochimi? Mana ikki aka-ukalar chiqarishgan egizak sigirlar. Nechinchi qoringa bular? Nechinchi bolalari? Ikkinchi bolalari 2-3. Ikkalasi ham urg'ochimi? Ikkalasi ham urg'ochi. Sigir sut bermaydi. Beradimi? Ikkita boladan tashqari ham. Vay, yaxshi ekan mana sigirimiz. Barodarli sigirlardan desak ham xato qilmaymiz. Sababi ikkita tug'ibdi sigirimiz. Ikkita bolasi ham o'zinikimi? Nech pul deyapsizlar? 20 ming, 20 million savdochi. 15 million so'm so'rab turishgan ekan. 20 million so'm egiz tuqqan sigirimizda so'rab turishibdi. Osh bo'lsin. Agar telefon raqami yo'q-da, janlarda otasi tashlab ketgan. Mana bolacha o'zi mol sotaman deb bulg'arib qopti. Va nihoyat yana erta azondan o'zi kelsak, dehqonlarni topar ekanmiz. Ertalabdan mana dehqonlarni moldan yana video qilamiz. 4-chi bolasi, bolasi urg'ochi 3 litrdan 6 litr suti bor. Akamiz yolg'on gapirgan bilan foydasi yo'q. Chunki hozir odamlarni aldash imkoni yo'q deb aytyaptilar. Savdolar qancha bo'lyapti aka? 13,5 14 bo'lyapti. 13,5 14. Bermadingiz. Qancha bo'lsa beramiz. Kelishamiz. Kelishamiz, ha? O'z qancha deyapsiz? 17, 13, 14 savdolari bo'lib turibdi. Mana sigirimizda dehqondan. Qayer sigir aka? Ay, yashang. Sigirimiz juda chiroyli, zo'r, ajoyib sigirlardan. Ko'rsatib ketamiz. Qancha deyapsiz?
qisqa sanasi holati juda zo'r. Bo'ylari 1.20 dan balaroq. Bolachasi ham sunimi? Yo'q, katta bo'lib qolgan. Juda chiroyli, buzoq chiqibdi-da. Sigarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Savdoingiz bo'lsin aka, sog' bo'ling. Bunisi nechinchi bolasi aka? 3-chi bola o'qichami? 9-ing emas aka. Hak ko'rsatoraylik bitta. 9-ing. Dehqondanmi? Dehqondan. Ey yashang. Mana shu territoriya dehqonlarning joyi ekanda. Xo'p, mana bolachasi mazaga yotdi o'qicha. Necha oylik bo'ldi? 1 oylikdan ketdi. 1 oylikdan ketgan bo'lsa, nechta sut beryapti? 4-8 litr. Bir kunda? Boladan tashqari. Boladan tashqari. 4-tadan 8 litr bir kunda buzog'imdan tashqari. Xo'p, savdolar qancha bo'ldi? Bermadingiz. 15 dan past bitadimi? Tepa. Nasib bo'lsa mana. Assalomu alaykum. Malibo, yaxshimisiz? Sog'ingizmi? Rahmat. Keyingi sigirimiz, 2-chi bola 4-5 litr sutga, bolasi urg'ochi 12.5 realni savdosi mana yerda bo'lib turibdi. Savdosi bo'layotgan mollarda iloji boricha bugun ko'proq ko'rsatamiz. Bo'ylari 1.15 sm sari boy sigirlarda. Endi bular ham sotuvchi tirikchilikka. Endi dehqonni yana izlaymiz hozir. Bozorning ichidan izlaymiz. Dehqondan yana sigir ko'rsatamiz. Sotuvchi akalar bo'lsa olsa bo'ladi. 6-chi bolasi o'qicha. 8-ta, 10-ta sigirni suti bor mana akamizning moli. To'g'risini aytayaptilar dehqondan. 6-chi bola, yolg'oni yo'q. Birinchi marta bozorda 6-chi bola sigirni ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin bozor tarixida. Savdosi qancha bo'ldi? Ichida yana 2 oylik bug'iz. 7-chi qoringa. Aka savdosi qancha bo'ldi? 11.5. 1-2 so'm qoldi. Chiqsa baraka bo'ladi. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer. Ayting. 88 536 30 2 ta 37. Manzil Sherobota. Bo'ldi. Aloqa chiqasizlar. 6-chi bolasi 7-chiga qornida bug'iz. Haqqi halol to'g'risini aytib sotilyapti mol. Sinovdan o'tkazib ko'rib olaverasizlar. Manzili aniq. Uydan borib olsangiz ham bo'ladi. Bo'ldi, aytdik. Geldi. Navbatimiz sekin-asta bug'iz sigirlarga yetib keldi. 8-chi oyiga. 2-chi qorinmi? 4-chi qorin. 4-chi qorin sigirimiz bug'oz. Hozir 7.5 savdosi bo'lib turibdi. Siz qancha deyapsiz aka? 9 million kami bor. Mana sigirimiz. Bo'ylari 1.15 dan balandroq. 7.5 hozirda bozor so'rab turibdi. Telefon nomer qoldiramizmi? Sotiladi-a? Va o'zi bug'oz sigir kami. Sog' bo'ling aka. Sotilmasa Telegram guruhiga qo'yamiz. Albatta siz ham Telegram guruhimizda qo'yib sotishingiz mumkin hamda sotib olsangiz bo'ladi. Opsiyonalda silkasini qoldiraman. Umid Rashidov deb yozsangiz Telegram guruhimiz chiqadi. Xullas, bug'oz sigir bozorga kam chiqadi. Bu tomon ho'kizchalarga o'tib ketdik. Ye, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tinchmisizlar? Sog'ingizmi? rahmat. Bug'ozmi? Nechinchi qoringa? Ikkinchiga necha oylik? 7 oylik. Ikkinchi qoringa 7 oylik bug'oz sigirimiz. Savdolari qancha bo'lib qoldi? 13 million 700. Oybekning ukasi, Oybekning mollari. 13 million 700 kami bor. Bozorda agar sotilmasa, xudo xolasa telefon nomerlari va guruhimizga chiqarib boramiz. Savdoingizni bersin. Sog' bo'ling, charchamang. Bu bozorda kim qoldi? Bo'ldi. Savdosi qancha bo'lib qoldi aka? 12 million. Nechinchi oylik bo'g'iz? Bolasi bormi? 12 million savdosi bo'lib turibdi. Mana bolachasi ham bor. Simental boy. Katta bo'lsa simental bo'ladi. Nechta suti bor? Suti. 8-ta. Barakasini bersin. 12 million sigirda sasanasi. Yaxshimi so'rma? Bu yerda shu yerda. Ha, shunaqa. Ha, men yaxshilab olaman mana. Olamiz. Hadi sarvan.